Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz buni hozir Andijon tumanidamiz. Musofir yurtda yurgan akalarimiz nomidan shunaqangi ajoyib islomiy sovg'alarni yetkazib keldik. Hozir otasini va onasini ham shukrona aytmayman. Hozir chiroyli qilib kuzatishda davom etsanglar tabriklab chiqamiz. Mehmonlar yaxshi, sizlar yaxshi o'tiribsizmi? O'g'il xonada bilan Hoshim jonakamiz qanaqa? Hoshim jonaku. Assalomu alaykum Hoshim jonaka, umrat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Musofir yurgan o'g'lingiz nomidan shunday ajoyib islomiy sovg'alarni yetkazib keldik. Akalarimiz o'z bilmasdan yoqchiligida ko'ngillarini og'ritgan bo'lsa, shu sovg'alar tariqasida o'zini so'rashni iltimos qildi. Bularni qabul qilib olasizlarmi? Ona jonasi yana jannatim onam degan gullar sovg'alari. Farzandlarini o'zaro olsa, keyingi yillarda mahallaga jo'natish niyat qildi. Qolganimizni ichini ochib bir ko'rsatib beraman. Qog'ozimizni qutisida ustida musofir farzandingizdan otajon, onajon deb yozuvlari tushirilgan. Biz sizlarni ustini ochamiz. Bunda mana ko'rsinglar, ular ruchkali Qur'oni kari, tajvidli Qur'oni kari qo'yilgan. Va buni bizdan ketadi ham bormi? Avlatim, otam, jannatim, onam yozuvlari tushirilgan joy namozlar ham bor. 5 vaqt namoz o'qib yurganda haqqlariga chiroyli qilib duo qilyapti. Jannatim, onam yozuvlari. O'g'lingizlar haqiga chiroyli bir niyatlar qilib duolar qilyapsizlar. Assalomu alaykum. Mehmonlar, bunday hayajon bo'lib turibdi. Avvalo kelganlarga ming martalab rahmat. Shunaqangi yoshlarga kirib, bundan ham ulug' yoshlarni ko'rishiga tilakdoshman. Hammanglarga kelgan uchun rahmat. Mana safarda ikkita farzandimiz yuribdi. Kutilmagan holat bo'lib qoldi. Avvalo umrlaringiz uzoq bo'lsin, ishlaringiz ulug' bo'lsin. Ashu joylarda yaxshi sog' salomat barimizga qaytib kelishsin. Doim nimaki yaxshi niyatlar bo'lsin, niyatlariga yetsin. Yana chiqib ahmad, men olishga boraman. Ahmad, men salomat bo'linglar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Opachani duo qilib qo'yganlarda bunda haqiqatda kutilmagan narsa bo'lib qoldi bu. Hozir mana siz o'ylaganingiz ham yo'q edi. Xonim hoji ishlarini, omadlarini hamisha Allohim o'zi bersin. Ko'p kelib bersin, ko'p qatorda barchalarimiz farzandlarimizga Allohim o'zi bersin. Xatolarimizdan xato qilmasin, ota-onalarimizni hamisha duolarda bo'lib yurishlikni farzandlarimizni baxt kamonni ko'rib yurishlikni Allohim hamisha nasib qilsin. Allohim hammalarimiz o'tirgan o'rinlarimiz yo'qolmasin, qatorlarimizdan xato bo'lmaylik. Yaxshilik kunlarda, to'ylarda Hacı Umre seferlerine barıp gelip, ziyaret kılıp gelip yürüyüşleydi Allah nasip kısın. Yiğitlerimiz hem tanıcanlara sağ olsun. İşlerine bundan da ahmetlerimiz ahmetlerini verir. Hemişe yüzleri yarık olup,
farzandlarini yubosh yo'li qo'shib qarib yashab yurishlikda Alloh nasib va ro'zasini xush ketsin. Hamish omad tilar. Bunda men o'zbekchaga ham tarjima qilsa bo'ladi. Ikkitasi kelib turadi o'zbekchada. Allah'ım hamisha hammalarimizni panohida saqlasin. Hamma Hoshimjonning tanijoni sog' bo'lsin, bolalariga bosh bo'lsin. Ularning to'ylarini ko'rib Allohim umrlarini uzoq qilib shu bolalarni to'rlarda o'tirishlikni, duolarda bo'lib yurishlikni Alloh nasib qilsin. Ikkala yigitimiz ham qolgan barcha farzandlarimiz ham Alloh o'z qo'lida saqlasin. O'ziga omonat qilib topshirganmiz, salomat saqlasin. Hammalarimiz yaxshi kunlarda ko'rishib bir-birimiz men ummonli bo'lib, nurli bo'lib yurib yurishlikni Alloh nasib qilsin. Hammalarimiz o'tirgan o'rinlarimiz yo'qolmasin. Yaxshilik kunlarda tinchlik, xotirjamlikda ko'rishlikni nasib qilsin. Yurt elimiz tinch olsun, sog'-salomat yurishlikni Alloh hamisha nasib qilsin. Allohim o'tganlarimizni Alloh rahmatiga loyiq qilsin. O'tganlarga rahmat qilgan bo'lsin. Ota-onalarimizning joylarini jannatdan qilgan bo'lsin. Ikki tomonlama, ikkovlarini ham hammalarini joylarini jannatdan bir oxiratlarini bersin. Allohim hamisha panohida saqlasin qolganlarni, bu dunyoda yashayotganlarimizni, hammalarimizni, bolalarimizga bosh o'laylik. Allohim robbil alamin. Amin. Allohim.